Assalomu alaykum YouTube ahli. Assalomu alaykum she'riyat muxlislari. Sizlarga sog'lik, omonlik, tinchlik, xotirjamlik, oilaviy doimo baxt qurshovida yashashlaringizni Allohdan tilab qolaman. Allohim kamtarga kamol beradi, manmansiragan insonlarga esa zavol beradi. Doimo kamtarni bilaylik. Garchi shuncha mag'rur tursa ham piyolaga egilar choynak. Shunday ekan manmanlik nechun? Kibri havo nimaga kerak? Kamtarin bo'l hatto bir qadam. O'tma g'urur ostonasidan. Piyolani shu uchun inson o'par doim peshonasidan. Doimo kamtar, sofdil, bilimdon bo'laylik. Yaxshilar oyog'ini ostida o'lsang or emas. Yaxshidan hech bir ko'ngil, ey do'stlar ozor emas. Yaxshi bo'lmaydi yomon, ming nasihat qilsang ham, yaxshiga pandu nasihat, ey normurod darkor emas. Hurmatli muxlislarim, ma'naviyatingizni yanada boyitmoqchi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling, like bosing.